بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أنس بن مالك رضي الله عنه دار ويتقلن يا حديثة رسول الله صلى الله عليه وسلم كده جد واقلر اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا يعني معناه اللهم sen oson qilgan narsadan boshqa osonlik yo'q. Agar sen xohlasang, mahzunlikni ham, xafagarchilikni, mashaqqatni ham yengil oson qilursan degan. Bir holatdan ikkinchi holatga ko'chishlik yo'q, illa Allohning xohishi bilangina bo'ladi. Mana bu hayotda qiyinchilik, mashaqqat yo'q degan. Agarchi Alloh taolo siz bilan birga bo'lsa, Robbingiz quvvati bilan quvvatlansiz, payg'ambarlik sunnati bilan manfaatlansiz albatta. Demak, duo muhim. Hoziroq yozib oling va bu duoda bardavom bo'ling. Zeroki duo bu ibodatdir.